Bir inson o'g'lini uzoq safarga jo'natayotib, "Bolam, ehtiyot bo'l, to'g'ri yur, to'g'ri tur, halol ishla, halol mehnat qil, vaqtida ovqatingni ye, vaqtida daming ol, bolam. Bolam, siyningni ehtiyot qil. Siyningga ko'z quloq bo'l, ko'z siyningga ehtiyot qil, siyningni ehtiyot qil." Bola o'yladi, "Men uzoq safarda bo'lsam, singlim uyda qolayotgan bo'lsa, men qanaqa qilib safarda yurib uydagi singlimni ehtiyot qilaman? Mayli, xo'p, dada," deb ketdi. Uzoq safarga bordi. Borgan joyda bir chiroyli qizni yaxshi ko'rib qoldi. Ketidan ilakishib, ergashib yuradigan bo'ldi. Bir kun bir payt bo'lib qoldi, xoli joyda boyagi qizi borib bir quchoqladi, o'pib qochdi. Shu ishni qilib afsus qildi. Bekor qildim dedim, shuni nima ham qildim, shundan nima mazza ham topdim, bekorga qildim deb qilmasam bo'lar ekan deb vijdoni ezilib yurdi. Safar tugadi, uyiga kelib shundoq eshigidan kiruvdi, dadasi hovlida turgan ekan, ko'zi tushishi bilan, "Ey badbaxt," dedi. "Men senga aytgandim-ku siyningni ehtiyot qilgin deb. Nega sen shu ishni qilding?" dedi. Iflos, nega sen shu ishni qilding dedi. Nimaga desa, o'sha safardalik paytda begona qizni quchoqlab o'pib qochgan paytda buni ham singlisini bir yigit quchoqlab o'pib qochgan ekan. Qaytar dunyo, birodar. Zino qildingmi, zino qilinasan. San birovnikini qildingmi, sanikini birovlar qiladi. Ovora bo'lma, bu shundoq yopilib ketmaydi. Zino qarzga o'xshaydi deganlar. Agar shu ishni qilib qo'ygan bo'lsang, bugun tavba qil, dod deb yig'la. Qizlarimdan qaytarma, xotinimdan qaytarma, kelinlarimdan qaytarma deb bugun tavba qil. Ovora bo'lib bu qaytadi. Chunki o'sha zino qilinayotgan ayollar kimningdir qizi, kimningdir ayoli, kimningdir opasi, kimningdir singlisi, kimningdir onasi.